Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda ishlab chiqaruvchi akalarimizdan kotellar haqida bo'ladi. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz, chunki sezonlar boshlandi. Bular hammasi zakazga tayyorlangan ekan. Jo'natishdan oldin bir obzor qilishga qaror qildik. Video syomkamiz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumanidan bo'lyapti. Telefon raqamlarini saloqa qo'yib qo'yamiz. Lokatsiyalarni Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Bemalol topib kelishlari mumkin. Hurmatli obunachilar, hozir qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Bular hammasi zakazlar. Agarda sizlarga ham masalan zakaz qilsalaringiz yasab beradi, boshqa xohlagan turlaringdan yasab beriladi ekan. Garantiyalari bor ekan hammasiga. Qani biz bo'lmasa, assalomu alaykum. Aka, o'zingiz. Chiroyli. Hammaga. Xohlasa, katyollarimiz tayyor bo'ldi. Mana bundan boshlaydigan bo'lsak, bu verxniy galinadagi sutkovoyli katyol hisoblanadi. Uzoq yonuvchi, qattiq yoqilg'ilarda yonadi. Mana bu yerdan bunkuri bor, bunkurga zapravka qilinadi. Har qanday ko'mirni semichka xokadan to katta yirik farqi yo'q, tashlanaveradi. Bu yerga zapravka qilinsa, mana bu yerda teplomenniklarimiz joylashgan. Bu yerdan o't o'zini tepaga uradi, tepadan mana bu kasetadan bunga, bu kasetadan chiqib, bu kasetaga, bu kasetadan chiqib, bu kasetaga chiqib, oxiri dimoxotga chiqib ketadi. Chiqib ketadi. Eshiklarimiz polni utiplitil qilingan, ichi o'tda yonmaydigan, issiqlik chiqib ketmasligi uchun ichiga katta 5 santimetrli mineralli vata tiqilgan. O'tga chidamli, xudo xohlasa. Polni azidin arqon bilan prikladga qilingan, tutun degan narsa bo'lmaydi, xudo xohlasa. Bo'lmaydi, xudo xohlasa. Ha. Bu narsa endi hozir o'tinga, ko'mirga deyapsa, to'kka ham moslab beraverasizlar? Ko'mir to'kka ham moslab beraveradi. To'kka ham moslab beraveradi. Ha, ha. Abiyomi qanaqa keyin buni? Ha? Abiyomi. Bu 200 kvadratdan 220 kvadratgacha bo'lgan maydonni so'radi. 22 kilovat deyiladi. Kilovatga tushunadiganlarga. Ha, ha. Bu yerdan zapravka pasi bilan pasini tushuntirib o'tadigan bo'lsam, bu yerdan mana bu ikkita eshik qo'yganmiz. Bunisi har xil shlaglar, ya'ni o't yonmaydigan toshlar bo'ladigan bo'lsa, buni bu yerdan olish uchun udobniy qilib eshik qo'yganmiz. Pastdan kul olinadi. Keyin bu setkani o'rniga truba o'tkazganmiz. Buning ichida ham suv bor. Suv bor. Necha yildan beri bu kotel bilan shug'ullanasizlar? Ustaga. Bir 4 yil bo'lyapti. 4 yildan beri mana shu kotel sohasida sekin-sekin o'sib-o'sib funksiyalari. Birinchi katyollarimiz agon katyollari edi. Undan keyin sekin-sekin rivojlanib, ancha qo'shimchalar qo'shganmiz. Mana bu katyolga o'tadi. Garantiyasi haqida ham aytib ketasiz? Ha, garantiyasi 2 yil servis xizmatini qilib beramiz. Chokiga, stiliga garantiya beramiz. Ha, dastavka xizmatlarichi? Dastavkasi vodiy bo'ylab tekin. Ha, boshqa tomon Toshkent voha tomonlarga kelishiladi? Kelishadi. Kelishiladi, hurmatli obunachilar. Agar mabodo bir 10 ta olaman desam, tayyorlab beraverasizlar magazin chakalarimizga? Bemalol tayyorlab beraveraman. Bemalol tayyorlab beraveraman. Narxini aytib ketamiz. Bu narxi hozirgi kunda narxi 200 kvadratniki. Mana shu bez utiplitil holatda 11 million so'm chiqadi. 11 million so'm. Agar utiplitil qilinadigan bo'lsa, utiplitil, mana bu yerda ventilyator, protonlar bo'ladigan bo'lsa, 200 kvadratli 14-15 millionlarga aylanib ketadi. Chunki protonning o'zi 100 dollar turadi. Qolgan utiplitil, keyin listiga ham ahamiyat berib o'tasizlar. Bu 3li listdan qilingan, 4li narxi chunki 15 millionlarga borib qoladi. Qalinroq bo'lsa, lisa. Mana ularki bitish holati 1-12 millionlar bilan bitadi. 200 kvadratdan 220 kvadratgacha, ya'ni 22 kilovatlini shunaqa qilib beramiz. Agar o'sha polni to'rli bo'lsin deydigan bo'lsa, utiplitli bo'lsin deydigan bo'lsa, 14 million, 15 million chiqadi. Proton mana bu yerda miyasi bo'ladi. Keyin ustaga buni masalan mana shu formada necha kvadratdan necha kvadrat istaydigan qilib berasizlar? Ketaveradi. Masalan, bundan bitta kichkinasi bor. Aha. 100 kvadratdan 150 kvadratgacha maydonni istadi. Bu hozir 200 kvadratdan 220gacha. 220gacha, ha. Eng kichkinasi 100 kvadratdan boshlanadi. Eng kichkinasi 100 kvadratdan. Aqa qanchagacha masalan, kimgadir parnikka, issiqxonaga qilish kerak bo'lsa? 500, 1000gacha ketaveradi. 1000gacha, 1000 kvadratgacha ketaveradi. Kattalashib ketaveradi. Agar mabodo o'rnashtirish kerak bo'lsa, ustalar bormi? Ustalarimiz bor. Polning santexnika ishlari bo'lsa, montajlar bo'ladigan bo'lsa, bolalar bor, borib qilib berib, katta yo'lni o'rnatib, o'zlari polni qo'ldan chiqib ketadi, nolla.
Bu narx keyin kelishiladi. Bu narxlari kelishiladi. Tushunarli ustalar bilan kelishiladi, hurmatli obunachilar. Endi keyingi katyorlarimiz, ha. Bular nijniy areniyali katyorlar, pastdan tepaga yonadi. Bularni bunker sig'imi, hozir mana shu yerda uchalasi 26 kilovat, ya'ni 200 kvadratdan 260-250 kvadratgacha bo'lgan maydonni bemalol isitadi. Bemalol isitadi. Bular to'kkamishlidimi? To'kka, gazga, hamma yoqqa moslangan. Hozir hamma yoqqa moslangan hozir, mana shu holatda. Mana shu holatda hozir ventilyator bo'ladi, komplektatsiyasi. Ha, etta tayyor bor. Tayyor. Ha, bularga qo'yilgan yo'q hali? Ha, bularga qo'yilgan, endi qo'yamiz. Aha, mana ventilyatsiyasi hurmatli do'stlar. Komplektatsiyamizda nima-nima bor? Ventilyator, reli, bu ventilyatorni kuchaytirib pasaytirgich. Nima? Mana bu yerdan temperatura belgilanadi. Masalan, 60 gradusga qo'yilsa, temperaturamiz 60 ga chiqqanda ventilyatorni avtomatik o'chirib qo'yadi. Ha, o'z avtomatik o'chiradi, ha? Hozir ko'rsatib o'tamiz. Aha. Mana bu yerdan ventilyatorni xohlagan aparatga qo'yib qo'yish mumkin. Kuchaytirib, pasaytirib. Bu yerdan tanlanadi. Issiqlik tanlanadi. Aha. Tanlanadi. Masalan, 60 gradusga qo'yilsa, ventilyator o'zi ishlaydi. O'zi ishlaydi, ha. Keyin yana bitta narsaga ahamiyat berib o'tamiz. Bu yerda ventilyatorimizda klapan joylashgan. Klapan. Masalan, 60 gradusga chiqsa, mana klapan ochildi. O'z avtomatik ochildi, ha. Endi harorat 60 ga chiqdi. 60 ga chiqqanda o'zi klapan yopadi. Ha, avtomatik yopadi, pasayadi. Uji yopildi. Demak, hop tortishdan to'xtaydi. Katyol klapan yopdi. Bo'ldi, rasxoddan to'xtadi degan. Rasxoddan to'xtadi. Masalan, 15-20 minut dam oladi katyol. Shu bilan yana temperaturamiz 50 ga qarab bitta tushganda yana reli ventilyatorga buyruq beradi. Yana ishlashdi. Avtomatik ishlaveradi o'zi, ha? Shunaqa. Keyin masalan, aha, gapiraveraman. Endi masalan, svet o'chib qoldi. Svet o'chib qoldida endi kimdadir UPS bor, kimdadir yo'q. Agar shu holatda ham yonaveradimi bu deydigan bo'lsa, demak, o'z tortishining hisobiga mana bu eshikni sal qiyalatib qo'yilsa, aha, havo kirishining hisobiga ham yonaveradi. O'zi yonaveradi. Demak, o'z tortishining hisobiga o't yonishdan to'xtab qolmaydi. Aha. Samoxod holatda uylar, sistemalar samoxod bo'lgan bo'lsa, bemalol muammosiz. Aha. Yonaveradi. Agar yana bitta nimamiz bor. Shu svet o'chib qolganda ham boshqariladigan mexanikiy termoregulyator tiyaga degan narsa bor. Mexanikiy bo'lsin, ham bu, ham svet o'chganda ham ishlaversin deydigan bo'lsa, unga ham mexanikiy termoregulyatorimiz bor. Qo'yib berasizlar. Ha, hozir sizga tushuntirib o'tamiz. Mana bunda mexanikiy termoregulyator tiyaga bor, zanjirli bu. Juda ko'pchilik bilishadi. Buni xohlasa mana bu yerga, xohlasa bu tomonga qo'yiladi. Bu o'zi naborot turadi, hozir. Tushuncha bo'lishligi uchun tushuntirib o'tkazamiz. Endi bu svet o'chganda ishlaydimi bu narsa? Ha, bu deylik, svet o'chib qoldi. Aha. Yonishdan to'xtab qolmaydi. Mana bu yerda bitta reza pishiriladi. Pishiriladi. Qo'yib beriladi, albatta. Buni qo'yib beramiz avtomatikka. Bu eshik yopib turaveradi. Yopib turaveradi, ha. Ochish shart emas. Ha, bu undan zanjir mana bu yerga keladi. Mana bu yerda yaqinroq ko'rsatsangiz, klapan bor. Aha. Mana klapan ochiladi. Mana o'zi avtomatik ochaveradi. Suvni qizishini hisobiga, sovishini hisobiga. Gradus pastga tushib ketsa, havoni ochadi. Zanjir ulab qo'yiladi bu yerga, mana bu yerga. O'zi ochaveradi. Gradus yana kuchayib ketsa, bu o'zi tashlab yuboradi. O'zi tashlab yuboradi. Mexanikiy. Tiyagani ham qo'shimcha komplektiga qo'shamiz. Qo'shib beriladi. Bu addenni turadi. Alohida turadimi? Turmas. Agar shunaqa zakaz shunaqangi holatda qilib bering, unversani video. Aha. Bu katyolimizda mana bu yerda ten holati bor. Ten ikkitagacha ten qo'yib beraveramiz. Ha, ten qo'yilgan teshigi mana shu. Hozir zakaz bo'yicha bo'lgan bu, bitta ten qo'yildi. Bitta ten qo'yiladi. Xolos, endi 10 nani qo'yib beramiz biz. Ten endi odamlarning o'zini to'kiga, kimdadir 3 faza bor, kimdadir 1 faza, kimdadir to'k tushdi, kimdadir past. O'sha holatiga qarab o'zlari tenni qo'yib olishadi. Qo'yib olishadi. Mana bu katyolimiz 100 kvadratli katyol. 100 kvadrat katyol. Aha. Narxi? Ha, narxi keyin aytamiz narxini. Ha, narxini bitta qaytish. Ha, bo'ldi, xo'p. Mana bu
100 kvadratdan 150 kvadrat geçe. Bular. Bitta, ikkita, uchtasi shunaqa. Bular 250, 260 geçe. 260 geçe. Kattalar ya, kattalar. Kattalardan boshlaydigan bo'lsak, narxini. Mana buni narxini tushuntirib o'tdim. Aytdingiz uni, ha? Bu 11 million so'm. 11 million so'm. Uchlik listdan proton maratonlari bo'lmaydi. Oddiy. Mana shu ko'rinishda. Mana protonlarimiz bor. Mana shunaqangi proton bo'ladi bular. Ha, xo'p, qo'y beriladi. Ha. Bu mobilga qatnaydi, qanday bo'ladi? Aha, bular o'sha datchik, nimani ushlab turish uchun, issiqni ushlab turish uchun. Temperaturani o'z belgilar. Bular qo'yib berasizlar? Bular qo'yib berasizlar. Bular qo'shilib, bitta ventilyator, bitta mana shu bo'ladi, xolos. 11 million so'm. 11 million so'mda ichida. Tushunarli. Uchlik listdan bu. Ya'ni miyasi. Ha, bu miyasi boshqaraydi. Agar bunga 4 list, 3 litr bo'ladigan bo'lsa, uni narxini telefon orqali gaplashaveramiz. Buni hozir eshigi 3 litr bo'lgan xolos-a? Buni eshigi 3 litr bo'lgan. Yonlari bo'lmagan. Yonlari bo'lmagan, o'zimiz o'rab olamiz deganimiz. Ha, zakazga qarab yasalgan. Mana masalan, 3 litr bo'lsa ham 1 million ranisa qiladi-da. Ha, ozgina qo'shiladi. Ozgina pul qo'shiladi. 500 ming 1 million qo'shib ketadi. Tushunarli. Ha. Bular 3 litrligi ham yaxshi, arzon emas, qimmat narsadan yaxshisidan qo'yamiz. Yaxshisidan qo'yiladi. Mana bular ichinani ko'rsatib o'tamiz. Chugunlariga ham ahamiyat berib o'tasizlar. Chuguni bittasi, bitta chu ikkov komplekt chuguni 12 kilo chiqadi. 11 u 800 shunaqadan, xullas 12 kiloga yaqin, toshni 12 kilo bo'lmasa ham 12 kiloga yaqin chugunimiz bor. Chuguni bor. Hali har qanday o'tga bardosh beraveradi. Keyin yana bitta narsaga ichini ko'rsatingmi? Ichini. Bu qimirlaydi, o'zi kuldi qoqadi. Masalan, cho'q holatda turgan bo'lsa, yoni bo'ldi deydi, o'sha holatda. Qimirlatsa, kulini kul, cho'qini cho'q qilib elaveradi pastga. Keyin mana bu yerdan kulini olinaveradi. Kulini olib tashlanaveradi. Zakaz bergan akalarga agar zolni yashig'i ham qilaveradi. Tushunarli. Zolni yashigidan ko'ra bitta idishga totib olgan udobniy bo'ladi. Udobniyroq. Ha. O'shalar qulay bo'lyapti. Keyin bular ham polni yaz bizni ham qomilan triklatga qilingan. Ichida o'sha boya aytganimdek mana bu yerda ushlab turilaveradi. Issiqlik tashqariga chiqib ketmaydi. Keyin bu katyollarimiz polni teplay izolyatsiya qilingan, utuplitil qilingan. Ichiga yaxshi mineralni yuvatat qilingan. Zo'ridan. Xullas 90 gradusga chiqib ketsa ham bemalol ushlab turilaveradi. Ushlab turilaveradi. Qo'l kuydirmaydi. Agar mabodo tashqarida sovuq bo'lib ketsa-chi, urash kerak buni? Tashqarida shunday qo'yib qo'yaveradi. Unaqa katyol xona, xona qilish shart emas. Prosta tepasiga yomg'ir tushmasa bo'ldi. Navesni qo'ysa bo'ldi. Yonini urash shart emas. Unaqangi bir yerga katyol xona qilish kerak degan muammo yo'q. Prosta issiqlik tashqariga chiqmaydi. Tashqaridagi sovuqlik katyolga daxl qilmaydi. Daxl qilmaydi, kirmaydi. Prямо uyga kiradi. Buni bizda narxini aytadigan bo'lsak, 9 million so'm vodiy bo'ylab dastavkamiz bor. Ha, bor. Keyin bularga masalan bitta zapravkasi qanchaga yetadi? Ha, bitta zapravkasi o'zini bunkir sig'imi, mana bu 60 litrda tashkil etadi. 60 litr. Ha. 35-40 kg bilan to'ladi. To'ladi. Qancha yoqadi keyin uni? Shu 12 soatdan 16 soatgacha yonadi. Ha, sovuq issiqligiga qarab turib. Uyni teplay izolyatsiyasiga, keyin ko'mirni sifatiga. Sifatiga qarab. Endi masalan kimdir yadir o'rnatsak, kimdir masalan 60 kilo rasxod qilsa sutkasiga, kimdir 50-40 kilo bilan ham bemalol yetyapti. Yetyapti. Tushunarli. 2 kvadrat joy. 2 kvadrat joyga bular, ha. Uchalasi bir xillikda? Uchalasi bir xil. Narxi ham bir xil. Qancha narx? 9 million. Ya'ni bugungicha slovda. Bugungicha slovda. Ya'ni 17 sentyabrdagi narx, hurmatli obunachilar, bu narxlar o'zgarib qolishi mumkinmi? Endi materiallarga qaraymiz. Ha, narx material oshsa, material oshadi. Oshsa oshyapti, lekin tushmaydi. Tushmayapti. Oshmasin, shuni turaversin. Naborot tushsin. Sog' da holatda qo'ldan kelganicha. Tushirib berasizlar, ha? Tushirib beraman. Bundan bitta kichkintoyimiz bor, u hozir endi tayyor bo'lyapti. Unimiz ham bundan bitta kichkina 20 kilovatli u 200 kvadratdan 220 kvadratgacha maydonni istadi. Uni 8 million qilib beramiz. 8 million. 150 kvadratdan 200 gacha. Ha, 150 dan 200 gacha. Bu 200 dan 220 gacha? 200 dan 250 gacha. 250 gacha. Narxini aytib ketdingmi? 9 million. 9 million so'm. Uni nargisichi? Bunimiz o'sha boya aytganim 20 kilovatlidan bitta kichina 150 kvadratgacha. 100 kvadratdan 150 kvadratgachamiz 7,5 million so'm. 7,5 million. Nariga 8 million. Ha, nariga 8 million. 9 million.
Bular 9 million so'mdan. Kvadratiga qarab ham? Ha, kvadratiga qarab narxnoma belgilanadi. Bularning komplektatsiyasida hamma yo'g'i bo'ladi. O'sha ham boya tushuntirganimda komplektda hamma yo'g'i bo'ladi. Mana gradus datchik, temperaturani o'zi o'sha ma'lum narsalari, mana komplektatsiyasida reli, o'sha o'lchirib yoqadigan, gradusni belgilaydiganda bu. Intonator gradus nima bandek degan chugun hamma narsasi bir xil bo'ladi. Men buni narxini aytmadim. Buni narxi 7 million so'm chiqadi 100 kvadratgacha. 100 kvadratgacha. Shuna eng kichinasi shu ekanda hozir. Eng kichinamiz 100 kvadratgacha. Eng kichinasi 100 kvadrat. 150 150 dan bitta kattamiz bor. U 7.5 dedingiz. 7.5 million so'm. O'sha 8 million so'm. 150 dan bittasi, bitta kattasi. Bunisi 9 million. 9 million. Ustaga bular ko'rinishi bir xil. Kreskasida farq bor, farq bor. Nimasida yana ichki ko'rinishda farq bor? Ichini ko'rsatib qo'yib o'tasiz. Bu 150 kvadrat ekan do'stlar, ozgina adashib ketibmiz. Mana busi, mana bu 100 kvadrat. Ha, 10 almashib qoldi-da. 10 almashib qolganiga o'zini adashib ketdi. Xullas, bu 150 kvadratligimizda bu Nijniy Goreni ham mana bu yerdan chiqadi. Bunga kirib ketadi. Keyin bundan chiqib, bunga chiqib ketadi. Bunda 3 ta teplovmenniy bo'ladi. Ya'ni bu narsa 3 ta? Ha, 3 ta bo'ladi. Bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta joyda suv bo'ladi. Ha, aylanasi ichida hamma joyda suv bo'ladi. Suv bilan qoplangan. Ha, bu 150 kvadrat deyapsa. 150 kvadrat. Bir xilda o'sha tarafida ham, bu tarafida ham hamma joyda suv bor. Mana bu turbada ham suv bor. Suv bor, ha. Endi hozir 100 kvadratlisini ko'ramiz, mana bunisini. Ha, 100 kvadrat. Kichkintoy mana bu yerdan, hurmatli o'rmonchilar. Eng kichkintoyimiz 7 million so'mlik mana. Aha. Mana. Qani bunikini ochib ko'ramiz. Buni teplab mendagi 2 talik bo'ladi. Bu yerdan o't chiqadi, bunga kirib turib, bundan chiqib, demak o't ketadi. Ha, mana bu 2 talik bo'ladi-da. O'zi yonishini hisobiga pastga tushib, tepaga chiqquncha bor mehrini suvga berib bo'ladi. Ha, bu narsa o'shani aylanishiga nima beradi? To'siq. Klapan o'zi. Hech qayerdan plotni yopiladi. Bundan bu tomonga dimoxodga ortiqcha issiqlik chiqib ketmaydi. Ha, ichki nimalarda farqi bo'ladi ekanda, bu yo'miga qarab turib. Kasetalarda, mana bularda 4 talik bo'ladi. Ha, bo'ldi, tushunarli. Bularimizda qani? Ha, 4 talik bir, 2, 3. Tozalash juda ham oson. Oson, ha. Ishdagi maxsus tozalagichini beramiz. Mana qo'ldan kelgancha yoritib beryapmiz. Xato va kamchiliklar bo'lsa, mana bu uzr so'raymiz. Teplar menyularda shu ochiladi. Tushuntirib beraman. Mana. Qiriladi. Osongina qiriladi. Tozalash 2 daqiqa vaqt oladi xolos. 2 daqiqa vaqt oladi xolos. Ha, tushunarli mana. Keyin olar sanini qutiladi. Shuni yopiladi. Bundan tushgan qurum, bundan qirilgan qurum. Mana bu yerda eshikchamiz bor. Shuni yechiladi-da, buni olib turib, masalan. Ha, Tozalanadi. Shuni tozalab tashlanadi. Shu maxsus mana shu tozalagich yordamida shuni pastga o'rnatsam tortib, qurumni olib tashlab, yana yopib qo'yiladi, yana darsi davom etaveradi. Har zamonda bir 10 kun, 15 kunda bir tozalab turiladi. Tozalab turiladi, ha. Mana hurmatli obunachilar, bundan tashqari katyulga mana bunday qo'shimchalari ham bor ekan. Bu utiplitrli turba, ichiga mineralli voda tiqilgan, kondensat bo'lmaydi. Ko'rsatsa bo'ladimi? Ha, bu ichi 05 turbadan qilingan, 05 listdan. Listdan qilingan, 05 listdan tiqildi. Mana bunday o'sha o'tda kuymaydigan, o'sha mineralli vodda tiqilgan. Bular katyolda kondensat bo'lmaydi. Buni bitta donasi 150 ming so'mdan qilib beramiz. Ha, alohida pulga. Bitta katyolga 4 ta, 5 ta qo'yiladi. Qo'yiladi. Alohida pulga qilib qilib beriladi. Ha, katyolni puli bilan alohida ekan. Bu narsalar tekinga qo'shib beriladi, o'sha buni. Turib olinsa. Ha. Bu bitta keyin shapkachasi bo'ladi, shuni qo'shib beriladi. Qo'shib beriladi, tushunarli. Keyin chugullarimizga ham ahamiyat beryotasizlar. Bo'ldi, mana chugullarni ham ko'rsatamiz. Chugullarimiz ham zavodskiy chugundan, obrazsiz olingan. Bittasi o'sha 5.5, 5 kilo 800 shunaqa chiqadi. Buni o'zingiz zakaz qilasizlarmi? Ha, zakaz bo'yicha zavodga quydirib kelamiz. Bu eri xotin bo'ladi. Eri xotin? Ha. Bitta katyolga mana bitta ketadi.
Saz kat yol esasını uygulatıp koydunuz adamlar. Şunlarla, hürmetli avlanışlar, kuldan ki genç yoğurtu verdik. Hatta ve kemçilikler bu, üzül soruyoruz elbette. Menzillerini isletip deniz, Farhan'a olayat 3 köprük tümenden. Telefon rakamda Salah'a da turuptu, lokasyasını Telegram kanalımıza teşebbü koyduk. Bir malı tuhaf gelişlerin mümkün. Yine ne madir koşarsın? Gel, gel giyemişli uğra. Ha, xolasanlar shunaqa ham qo'yib yuborasizlar. Avtomatik garelka qilib, gaz bor joylar bo'lsa, bemalol murojaat qilish uradi. Eshigini shunday ochiladi. Ventilyator bo'lsa ham, eshigini shunday ochib turib, buni polni mash holatda turadi. Mana bu yerda yopiq listdan qilingan bo'ladi, o'zimiz yasab beramiz. Yasab beriladi. Keyin esa uspet qilmadik buni yasab qo'ygan. Xullas, katyol, o'tin, ko'mir Tök gazga ham ishlaydi. Ishlaydi, universal. Ha. Bu alohida pulga qo'shib beriladi. Pulga qo'shib beriladi. Alohida pulga qo'shib beriladi. Bergan insonlarga gazga ham ishlaydi. Shuni garantiyalarini aytib bering. Garantiyasi 2 yil garantiya bu. Ha, общий hammasiga 2 yil garantiya beriladi. Stigiga, stigiga ha. Biz aybimiz bilan o'sha choklarimizdan, svarkalarimizdan suv qo'yib yuborgidek bo'lsa, o'zimiz Vatala qurib kelamiz. Servis xizmatimiz bor. Servis xizmati bor. Tushunarli. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlardan bitta albatta like kutib qolamiz. Hurmatli obunachilar, o'zingizning kanallaringiz haqida ham bitta. Ha, biz o'zimizning YouTube'da Texnika olami degan kanalimiz bor. Texnika olami. Kirilchada Texnika olami deb yozsalaring chiqib keladi. Polni, mana shu katyol haqida videolar qilganmiz juda ko'plar. Har bitta zakazlaringizda ko'rsatib o'borasizlar. Olib borgan xonadonlarga olib borgan joylarimiz hammasi o'sha YouTube kanalimizda joylashgan. Obuna bo'lib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Tushunarli.